Bugun sizlarga plyajimizni, ya'ni dengiz oldidagi restoranlar va plyajlarni obzor qilib bermoqchiman. Hozir ertalab chiqdim. Shuning uchun hozir pashta hech kim yo'q, xodimlardan boshqa. Lekin hali yana obedda hamma bor paytida ham, restoranlar ishga tushgan paytida ham beraman. Xo'p, bizda dengiz ikkinchi liniya bo'lgani uchun Titanic Golf Deluxe anaqada mehmonxonada mana shu ko'l bo'ylab kemalar qatnaydi. Mana shu yerga olib kelib qo'yadi. Yokida yana poyezd ham bor. Hamma cho'milmoqchi bo'lganlarni, plyajga kelmoqchi bo'lganlarni olib kelib qo'yishadi. Xo'p, bu boshqa mehmonxonani naqasi, mana bu kemaga tushadigan joyi, lekin bizaniki mana bu joyga keladi. Turgan mehmonxonani o'sha Titanic Deluxe Golfga o'sha yerga keladi kvartiralari va undan keyin bemalol plyajga o'tishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda kichkinagina hayot bog'i, mana shunaqa chiroyli fotozonaga o'xshash joy qilib qo'yilgan. Bu yerdagi hamma o'simliklar, gazonlar har kuni o'xot qilinar ekan. Har kuni suvli sepiladi. Bu esa yana yonidagi mehmonxonaning golf maydoni. Bu mehmonxonaning golf maydoni esa old tarafda joylashgan. Mana bu yoqqa bolalar bilan keladigan bo'lsanglar ham mana bunaqa mini hayvonot bog'i qilib qo'yilgan. Echkilar, qo'y, g'oz, ot, shunga o'xshash hayvonlarni qo'yib qo'yishgan. Shunaqa shiringina echkilari ham bor. Mana shunaqa echkichalar bor, tovuqlar ham bor ekan dashi. Bu yerda esa qo'ylar, mana yerda ponyotlar bor. O'sha ponyotlarda bolalaringlarni uchirsangiz bo'ladi. Mana bu yerga o'sha parvozimiz keladi. Bu yerda kutish joyi. Nariyoq tarafida esa futbol maydoni joylashgan. Polni hamma territoriyalar o'ralgan. Bolachalar bilan kelsanglar ham bemalol maza qilib o'ynab yurishadi. Bu yerda esa pulli kemalarga tushish bo'yicha gaplashsangiz bo'ladi, lekin u pulli narxlarini o'sha yerda kelishiladi. Hop, mana bu aytgan futbol poli ham. Bu yerdan hozir ozgina yuriladi. Mana bu yerdan ozgina yurib, kichkina mini polya bor, stol tennisi bor, naryoqda bolalar uchun maydonchalar bor, bu yerda voleybol o'ynaydigan joy bor, fotozonalar bor cho'milishga, to есть rasm yetishga uzr. Amamiyatda esa spalar bor, kichkina spalar. Lekin bu ham pulli, uni yana kelib gaplashsa bo'ladi. Narxlari где-то 100, o'zi tepa, lekin baletsli massajlar shunaqa chiroyli ayollar qilishadi. Mana dengizga ham kirib oldik. Xo'p, bu yerda o'sha hisobda ikkita restoran va bitta bari bor. Ularni hali odamlar bor paytda, ishga tushgan paytda obzor qilib beraman. Hozir уже ertalab bo'lgani uchun bu yerda odamlar yo'q, lekin faqat xodimlari bor. Hali уже soat 10 dan boshlab odamlar ko'payib ketadi. Bu yerda mana lejaklar, basseyn anaqaga, dengizga tushgandan keyin chiqishga. Mana bu tarafda ham shunaqa to'lla juda odam ko'p, shuning uchun joylar ham ko'p qilingan. Mana bu samolyot uchib ketyapti. Xo'p, demak bugun mana shu bunaqani obzor qilamiz dengizni. Qumlarda maza qilib o'tirsangiz bo'ladi. Mana bunaqasidan ikkita. Men bu tepaga chiqib ham, bu yo'lda ham bemalol lejaklardan foydalanishingiz mumkin. Faqat bu ozgina chuqurroq, endi suzishni biladiganlarga menimcha anaqa bo'lmasa kerak, qo'rqinchli bo'lmasa kerak. Bu yerda ham barlar bor. Bemalol o'tirish mumkin. Yaxshi tarafi shunaqa qilganki, har bitta joyga QR kod qilingan hozir. Xo'p, bu yerda yo'q, chunki bu bankovik bo'lgan joy bo'lgani uchun bo'lsa kerak. Mana o'zini bunaqa hayvonchalari bor, lejaklari bor. Mana va bemalol pastga tushib cho'milish imkoniyati ham bor. Bu har bittasi alohida qilingan ekan. Mana oxirigacha borib ko'rsataman. Har bittasida xolodilniklari, ichimliklari, qolgan hamma kerakli bo'lgan narsalari bor. Hali yana ham to'ldirib qo'yishadi. Mana bu tarafdan ko'rinishi, bu taraf salqin ekan. Mana har bittasini shunaqa anaqasi bor. Va mana cheksiz dengiz. Bu tarafi. Xohlagan tarafingizda o'tirib
dam olishingiz mumkin. Bu yoqda esa xodimliklari ichimliklar qo'yib qo'yishadi mana. To'ldirib, bemalol olib, ichib dam olish mumkin. Mana bu oxiri. Bu yoqda ham bor. Stollari ham bor ekan. O'tirish joylari ham bor. Mana bolalar uchun ham stol qilib qo'yishgan. Mana bu yoqdan esa yana tushib cho'milish mumkin. Mana shu yopilgan liniya bo'yicha. Mana bu yoqda jakuzi vannasi ham bor ekan. Mana shunaqa plyajniy zonalar qilingan. Endi narigi tarafini ko'rsam, bu umuman boshqacharoq. Bu yerda bo'lib VIP tarafi, u yoqda oddiyroq tarafi, oddiy ham komfortni, hamma joyda dushlari bor. Mana plyajlar ham уже dam olishga tayyorlab qo'yilgan. Polni qumlarni ham tekislab qo'yishadi kechqurun. Ko'rasizlar izlarini. Chunki bosilib ketadi, boshqa bo'ladi. Уже ertalab yoki kechqurun, bilmayman qaysi payt qilishadi bu yerda. Hammasini to'g'rilab, dam olishga tayyor qilib qo'yishadi hammasini. Mana men boya aytganim. QR kodlarni ko'rasizlar, har bittasini shunaqa joydan ichimliklarni naryoqdan zakaz qilasizlar va olib kelib berishar ekan. Mana bu yerda har bitta joyda dushlari bor, hozirdan ham yaqindan ko'rsataman. Mana shu joyda уже chochuvlar bo'ladi. Chochuvlarni olib, u yoqda bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mana bitta bolalar uchun ham детский площадкаlar qilib qo'yilgan. Naryoq tarafda ham xuddi shunaqa детский площадкаlar bor. Ertalab odatda ko'pchilik bo'lmaydi, faqat yurishga chiqqanlar bo'ladi. Mana shu yerda ishlayotgan xodimlar bo'ladi. Mana bu dushi. Bu yerda dengizga chiqqaningizdan keyin oyog'ingiz loy tosh bo'lib ketadi-da. Shu yerda yuvinib, keyin bemalol ketishingiz mumkin bo'ladi. Bu barlari. Lekin barlari hali undan keyin ishga tushadi. Bar restoranlari undan keyin ishga tushadi. Uni hali yana obedga kelgan paytimizda chiroyli qilib obzor qilib beraman. Mana bu yoqdan ikkinchi bunaqaga o'tsak bo'ladi. Mana bu yerda o'sha o'rtada dushlari bor va yana lejaklar. Lejaklar rosa ko'p. Odam ham shunga yarasha rosa ko'p. Xo'p, bu yerda qutqaruvchilar o'tirishadi, постоянно kontrol qilib. Dengizga o'zi 9 dan 5 gacha tushish mumkin. O'sha 5 dan keyin tushirishmaydi. Va yana ma'lum bir belgilangan joyda cho'milish kerak bo'ladi. Mana bu yerda qoidalari. Bu yoqdan sakrash mumkin emas ekan. Uchida turish mumkin emas ekan. Mana qolganini qarang. U yoqdan sakrash mumkin emas ekan. Dengizimiz. Bugun shunaqa to'lqinlari o'rtacha har xil bo'lib qoladi. Havo bulut bo'lsa, to'lqinlari rosa ham baland bo'ladi. Когда вообще тихенький bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar. Hop, mana joy bo'shatdim. Telefonim nimagadir rosa to'lib qolyapti. Unaqa ko'p narsa emas, lekin minuti ko'p bo'lgan videolar ekanda, balki o'shangadir. Hop, bu yerda yana bari bor. Bu yerda ham narsalar zakaz qilib, o'sha boya aytgandek QR kodi bu yoqda ham bor. Zakaz qilib o'tirasizlar. Mana bu yerda dushlari ham bor. Cho'milib chiqqandan keyin cho'milish mumkin bo'lgan dushlari ham bor. Bu yerda mana bu dengizga yaqin joydan qarab o'tirib mazza qilib dam oladigan joylar. Mana. Bu yerda esa yana dushi bor. Mana. Dushi, mana yana cheksiz dengiz. Bu videoni sizlar uchun tayyorladim. Ko'rib mazza qilishingizni xohladim va o'zimga ham esdalik bo'lib qoladi. Mana shunaqa zo'r joydan video. Xudo xolisa. Bugun o'sha dengizni, plyajni obzorini qilaman. Dengiz suvi kecha anchagina iliq bo'ldi. Havo isigan sari dengiz suvi iliqlashaveradi. Juda sho'r, lekin rosa полезный. Mana shu yoniga kelgan paytingizda ham qanaqadir yodga o'xshash hid kelib turadi. Prям dengiz hidi. Men kelgan paytimda cho'milganimda shuni har doim sezaman. Tovonlarim уже qanaqadir boshqacha, mягкий, xuddi chaqaloqlarnikidek bo'lib qoladi-da. O'sha yod organizmga qanchalik muhimligini shu yerda ham bilsa ham bo'ladi. Shunaqa gaplar. Teglari toshli. Lekin unaqa qilmaydi. Kirib bir narsalar qilib tashlamaydi, chunki toshlar unaqa o'stir emas. Endi ощущениясini yetkazib berishga iloji boricha harakat qilaman, lekin rostdan ham prям mazza. Men ayniqsa to'lqini rosa kuchli bo'lgan payti cho'milsangiz
Mamutga tushgan paytingizda dengiz bu yoqqa otib yuboradi sizni. Как будто siz bilan o'ynayotgan dedi. Как будто siz bilan gaplashayotgandek tuyuladi. Masalan, menga shunaqa tuyuladi. Mana bu ko'priklari. Bu yerdagi obzori, ya'ni mana bu restoranlari, mana bu yerda Safora, Riva degan restoranlari bor. Bularni hali o'sha obedda ochilgan paytda chiroyli qilib obzor qilib beraman. Shunaqa stillari chiroyli, prямji boshqacha ощущение beradi-da. Mana bu yerda esa anaqasi bor. Morоженый, vafli, keyin har xil ichimliklar joylari bor. O'tam o'sha 9 dan ishlar ekan, 9 dan 5 gacha polniy xizmat ko'rsatadi. Bu yerda ham menimcha qanaqadir bar bor. Shunaqa qizlar. Poyezdlar постоянно qatnaydi, dengizga olib boradi, yana qaytarib olib keladi. Naryoqda esa kemalar olib boradi. Ham xabar olib kelishga xizmat qiladi. Zo'r chiqadi. Yo'lda esa bu ishadi odamlar. Hozir ishchilari tayyorlab ko'rsatdi. Darlar, arasida borib to'yga qo'yishar ekan. Mana bu yerda mehmonxonamiz. Ovozim qanaqa eshitilyapti bilmayman. Chunki bu yerda shovqin bo'lib ketdi. Mana bizani почти mehmonxonani territoriyasigacha olib kelib qo'ydi. Dengizga ketyapmiz. Endi dengizni odamlar bor paytida obzorni qilamiz. Dengizga qarab yo'l oldik. Tezroq yuradi poyezdda. Ancha salqinroq. Dengizga keldik biza. Mana Safora degan restoranga kirdik hozir. Bu yerda mana menyulari, mana obzorlari ichini qanaqa chiroyli. Вообще, yasatilishlari boshqacha, необычный yasatilgandek. Mana bu yerda barlar bor. Bu yerda ovqatlari. Oshxonasi ekan. Bu yerda esa ovqatlanadigan joylar. Mana ko'rinishi. Dengizga yaqin joy. Bu yerda anaqalari. Mana pitsa, qanaqa katta tandirda yozib pishirgan. Tak, pitsa pishiryapti. Bu yerda salatlar tayyorlanyapti, ovqatlar. Hozir keyingi restoranni ham ko'rsataman. Bu yerda shunaqa ikkita restoran bor. Soat adashmasam 10 dan 4 gacha ishlaydi. Pitsalarni anaqasi ekan. Rozbel nima dedi? Ha, roz.
Endi Mametdagi Riva degan restoranga kiramiz. Bu ham rosa chiroyli, ayniqsa buni ichi rosa chiroyli. Yorug'. Hozir уже почти to'lib qoldi, shuncha odam kam. Mametda bari bor. Mamet o'tirgan joylari. Mana video olaman, ha? Mana. Ha, bitta dron free. Chiroyli dedim. Bu yoq narigi restoranda o'tirdik-da, shuning uchun bu yoqda narsalarni olib o'tirdik. Bu yerda esa restoranlari ovqatlar pishirishyapti. Ishlarni ko'rasizlar, chiroyli. Bu mana mana shunaqa bizga ketishlar rosa ko'p. Mana yerda esa dengiz shunday ko'rinib turadi. Bu yoqda esa dengiz. Maza qilib, dam olib, videolar ko'rib, videolarmish. Maza qilib, cho'milib, yana mana bitta lejaklarga chiqib, yotib, dam olib o'tirsa bo'ladi. Mana bolachalar bilan o'ynab o'tirishibdi, bu yerda toshlar, Mamet rosa ko'p chiqarmoqda. Mana bu yerda esa dengiz, cheksiz dengiz. Videoyim sizlarga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa yozinglar, o'zim ham xursand bo'lib ketdim. Esimga kelib qoldi. Shunda to'liq bo'ldi. O'zim ham maza qilib qoldim. Sizlar bahonalida o'zimga ham arxivni video bo'lib qoladi. Qizim amerikani olib keldi. Minchib. Mana qizaloqim dengizda maza qilib o'tiramiz. Bu esa pistashkali marojnoy. So'rama. Kimdan so'ray? Kimdan so'ray? Efraimdanmi, Yavuzdami yoki Pashadan so'raymi? Yoki birinchi shubhat qilgan odaming Haydaralidanmi? Siz shubhalandim degan gap yo'q. Yonimda u borligi uchun aytdim. Adnan bilan Endi Gashnisaga qaytib ketamiz yana shu poyezdda. Kema hali kelmagan ekan, shuning uchun poyezdda yana ketamiz. Poyezd tezroq boradi. Anaqaga qaraganda kemaga. Shuna qilib bugun kunimizni cho'milish vaqtini tugatdik. Oldi tinch ketarkansan, nima zo'r ekan.